Sunnatilla bitta tema borda, вопрос. Kirasiz bo'libdi. Apkatga tegmasdi. Ustalarni chaqirib 30 talik, 15 talik foiz chiqarib beraman, kraskasi qimmat, ob'yom kam joyi yopadi. Bitta xonaga tiqsangiz, apkatkasini o'zini hisoblasangiz 600-700 dollar ustiga foyda beryapti-da, misol uchun. Klientga kelganda klient kod bermayapti. Endi hozirgi usta yoki ayrim anaqalar, prorablar eshityapmiz. Shu akkatga qiziqib boryapti. Mahsulotning sifatiga emas, akkatga qiziqib. Misol uchun kimdir aytayapti, "Men mahsulotni olib ishlating siz, sira savol berayotganmish, akkat necha foiz berasan?" deb. Tirikchilik o'shandan bo'lib qolibdi-da. Men bu mehnatdan emas, shu tirikchilik o'shandan bo'lib qoldi. Ayrimlarda hammada emas, lekin bu narsani men qoralayman. Shunaqa akkat berishyapti, 30% gacha akkat berishayotgan ekan. 30% akkat degani u klientga uje summasi kattaroq bo'lib qoladi. Katta summa. O'shaning uchun men o'zim qoralayman, maslahat ham bermayman. Agar shunaqa qiladigan prorab ustalar shu ishni qilsa, men ularni o'zini sotgan ustalar deb bilaman, aka. Endi bu ish qilib ketish kerak emas. Pul uchun to'g'rimi? Mehnat qilib topayotgan bolalar shogirddan o'g'ri qilib qo'yadi. 20 ta bank ketadi, ikkitasini pul 200 dollardan 400 dollar bo'lsa, misol uchun shuni sotsam pul bo'ladi, qanda ikkitasini qaytarib beraman deb o'ynab yuboradi. O'g'ri qilib qo'yadi-da bolalarni. Miya zaharlash virus bo'lib ketyapti bu narsa. Bu men o'zim fikrim bo'lmaydi buni. Undan ko'ra qo'yib qo'ysa, ya'ni iPhone qo'yib qo'ysin, mikser qo'yib qo'ysin, puli ko'p bo'lsa-da, bitta barabarni aylantirsin-da, "Oka, keldingizmi? Mana halol bo'lsin. 10 tadan 5 tasiga men sovg'a chiqyapti." Instrumentlar qimmat. O'shalarni qo'yib bersin, to'g'rimi? Ustalarga puliga o'rgatmasin. Shunaqa. Endi bizni akkatni umuman noto'g'ri deya olmaymiz ham bu yerda. Endi prosta akkat uchun borish noto'g'ri-da. Mana usta boryapti, necha pul chiqarib berasiz deyapti-da. Bu g'alati-da. Avval sifatli chiqsin-da ishing. Keyin misol uchun do'kon mana shu 10% bor edi, misol uchun 15% bor edi desa, misol uchun unga misol klientga ham ayta oladigan darajada bo'lish kerak. Klientga ogohlantirib, mana bunaqa akkat degan narsasi bor ekan, shunga rozimisan deb turib, keyin olsa bo'ladi bu narsani. Faqat unda ham 30%, 35% akkatda emas. Bombada, normalniy summa bo'lib ketyapti-da.